5 yil deganda Rossiyadan keldim. Oilamni rosa sog'indim. Dada! Onasini emsin. Oilani emas, xotinni sog'ingan ekan dadam. Ayasi. Dadasi. Ovqatni hozir suzaman, a? Ye, ona qizim. Dada, вообще isib ketdim. Bitta мороженое bering. Мороженое shu issiqda tilim osilib chiqib kelamanmi? Dadasi, meni ham мороженое yegim keldi. Bo'ldi-da ayasi, basharam ko'mirga o'xshab qolsa ham chiqib kelaman. Xotinim sarhadi. Assalomu alaykum, nima заказ qilasiz? Qarang, menga osh, juft halolimga mastava berasiz. Qizingizgachi? Ya qizimga shart emas. Ikkalamizdan qolgan ovqatni tozalab, yalab yeb qo'yadi, a qizim? Ayasi, seni tug'ilgan kuningga Cherry kompaniyasidan ikkita mashina oldim. Vau, dadasi, rahmat. Qimmat emasmi? Nima qimmat bo'ladi? Boshiga 15% dan boshlab to'lov qilsam, Tiggo 7 Pro hamda Arrizo 6 Prolarni o'zini pulini 60 oygacha bo'lib to'lasam bo'lar ekan. Dadasi, meni tug'ilgan kunim avgustda-yu. Ayasi, qaynamni tug'ilgan kunigacha bilaman-u. Просто iyulda oxirigacha olsang, ikkalasiga ham propanni tekinga o'rnatib berishar ekan. Ko'rsiz mergirlar, men sizlarni tushundim. Agar ortiqchalik qilayotgan bo'lsam, bobomnikiga ketaman. Zo'r bo'lardi qizim. Endi to'g'ri o'ylayapsan. Bobongga salom ayt. Dada, aya, bobomnikidan 5 oy deganda keldim. Balki sog'ingandirsizlar. Kelinglar. E, buni yana kelyapti ayasi. Uyga kirib ukangni siygan kiyimlarni yuvchi. Посуда larni ham yuvish kerak, dadasi. Yuvadi, yuvadi ayasi, senga siqilish mumkin emas. Tursun bo'yda bizga o'xshaganini qara. Uchi chi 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 chi. Ha, onasini emsin. Problema yo'qotaman deb двойной problemaga sharoit qilib beribman-u.